Joningdan haqiqiy rohatimni topdim. Yigitlarni sardori, kelin qizni xaridori. Salom, salom, kelin salom, kuyov yigit. Tor uyga tomosha qilib, qayninaga nima bor ekan, a? Qani ilohi omin. Hamma o'zida o'zi tinmay ko'payishaversin. Men ham ananasim bilan baxtli bo'laveray. Hamma xona-xonasiga tezda. E onangni emgir. Issiq suv qaydan yaqilardi? Ha dada, oldinlari issiq suv bilan hech ishingiz bo'lmasdi. Voy o'ldi. Kallang qurg'ur, nechni onang kirivaman deyapti. Chiqmayapti lochinim. जरा सा झूम लूं मैं, अरे ना रे ना रे ना, जरा सा घूम लूं मैं, अरे ना रे ना रे ना। आ तू Dadajon, o'g'irlanmagan kelin tugagan bo'lsa, chiqarsizlar balki ovqatga. Bo'ldi ona kelinim, maylomni ololmaymanda rohatay to'g'ri tushuning. Onangni barbekyu burger zo'rda. Lochin parvozga tayyor. Dazmol o'chirmay chiqibman. Yangi kelin dasturxonni yig'ishtirmaydimi? Buni yeganni man tozalab yuramanmi, dadasi? Kerak bo'lsa tozalab yurasan, tushundingmi? Kelin bo'lmay o'lgur, bir umr qo'ygan tuzog'ingga men ham chidab yuribman-u. Nechni onasini topganimda, yetdim deganimda yiqildim, yomon bo'lmasin. Ha, ulug'may o'lgur so'toq o'zi, bitta xotinga gaping o'tmayaptimi? Seniki xotini bizniki o'tinmi? Ananasim o'zimda. Yoshsan-da, yoshsan.